Bugün sizlarga Koreys ishchilarini ish stolining ustida nimalar turishini ko'rsatib bermoqchiman. Juda ham qiziq bo'lgani uchun. Hop, bittadan boshlaymiz. Eng birinchisida ko'pincha har bittasida yo eyedrop bo'ladi, bu degani hali ko'zga tomizadigan suyuqlik, atir, krushka ko'rgan bo'lsanglar. Pashti har doim koreyslarning stolining ustida ovqat bo'ladi. Çünkü iyi degan narsalar, mana masalan ko'rishlaringiz mumkin, ramyon bilan guruchli bo'tqa turibdi. Bir qana qadar iyi degan narsalar. Ular har doim ishlayotganda shu biror narsa yeb ishlashni yaxshi ko'radi. Shunaqa, shunga stolning ustiga har doim bir narsalar olib kelib qo'ygan bo'ladi. Keyin bitta sezgan narsam, ular o'yinchoqlarni juda ham yaxshi ko'rar ekan. Stolning ustida 80% ustida birorta o'yinchoq turadi. Mana masalan ko'rishlaringiz mumkin. Mana o'yinchoqlar. Bitta o'yinchoq i atır turibdi. Ana bayda ham o'yinchoq. Ana qadar origami turibdi. Mana bitta ham o'yinchoq turibdi. Qorayib yag'ri chiqib ketgan bo'lsa ham. I mana bayda ham o'yinchoq turibdi ko'rgan bo'lsalar. Mana. Bilmadim, bularda hammasi yoshi mendan katta. Juda katta emas, 1-2 yosh katta bo'lsa ham. Shunaqa stolning ustiga o'yinchoq olib kelib qo'ygan. Bilmadim. Nimacha bo'ladi? Bular kulturasi. Ularda madaniyati shunaqadir balki, ishlash madaniyati yoqadi ularga shunaqa narsa. Nima deymiz? Nima ham derdik? Shunaqa. Shu koreyski, koreys ishchilarini ishchilarda stolning ustida ko'pincha mana shunaqa narsalar bo'ladi. O kompaniyaning farqi yo'q, yoshi farqi yo'q. Borib qarasangiz, har birtasining stolida mana shunaqa narsalar turgan bo'lishi mumkin. Endi bu menga qiziq tuyuldi. Shunga sizlarga ham ulashgim keldi.